Bir oldu Nexia'nın üstüden külgelerdi. Bir kuramız hani Cobalt'a gelerdi. Ben şu Cobalt'la küladım üstüden. Katta böyle maşinası ben o jintremen. Ben belalar ben onu. Ben şöyle külahım üstümüzde. Dovonga çıkış, Dovonga. Yani mensimeydi gördüm. Açı! Dostlar, Qo'qon moshin bozoriga kelganmiz sizlarga. Nexia 1, Nexia 2, Gentra, Cobalt qo'shgan mana akalar. Yana nima bor? Lacetti'ni ham qo'shib qo'yib, xullas shu videoda asarli video qilganman shu to'g'ri. Hammani ko'ngliga birdek bo'lish uchun. Shuning uchun bitta like bosib qo'yamiz, kanalga obuna qo'yamiz akalar. Qor yog'yapti. Ertaga Namangan, Noringa borishimiz mumkin. Ob-havo chot ko'p tursa, xudolasa boramiz akalar. Shuning uchun biz atlan kanalga obuna bo'linglar. Yangi yilgacha 350 ming ta qilishimiz kerak akajonlar. O'zlaringiz ayotib qilinglar. Mahmudjon doim sizlar bilan birgalikda. Yesicha aloqaga chiqurasizlar. Addushi hurmat tasar aka. Ekrandagi nomerlarga murojaat qilsanglar jigarlarim sizlarga reklama xizmatlarini taklif qilaman. Sotiladigan mashinangizmi, uyingizmi aka? Yo'qda birorta biznesingiz bo'lsa, reklama qilib beraman. Shaxsan o'zim borib aka. Narxini kelishilgan holatda aka. O'zlaringiz ayotib qilinglar. Rahmat, like bosinglar. Rahmat samoyga. Assalomu alaykum, undan sog'lar degan obrachlar sizlar bilan biz xohlasa Farg'ona viloyatiga yetib keldik. Mana shunday chiroyli islomiy sog'larimiz va boshqa sog'larimizni Robiyaxon otamiz nomini olib keldik. 5 akkasi bo'lar ekan. Mana akalariga islomiy sog'larimiz chiroyli tarzda dil isolarini yozilgan holatda mana xohlasa jannat olamiga gullarimiz va bu yerda o'zining jiyaniga tayyorlagan tartib rasmlari mana. Hatto to'y muborak bo'lsin deyilib o'lim yozdilar. Chiroyli qizlar ham bor ekan. Yumshoq o'yinchoqlar deb tayyorlatib olib keldik. Xohlasa hozir to'yxonaga kiramiz. Otamiz nomini shunday sog'larimizni chiroyli qilib topshirib, xursand qilib chiqamiz. O'zlari sizlar uchun udar rozigrishni boshladik. Musofirlar qaytish uchun o'zimiz O'zbekistonda mazza qilib shunday legendarni Captiva mashinalari minibuslarini uchun sizlar uchun chiroyli o'yinlarni boshladik. Marhamat. Hammalaringizni kutamiz. Bor yo'g'i 1.5 ming rublga 10 ta Captiva hammasi sizlarga. Radnoy kraska va idealli sostoyanada. Barchalarga Siberbank telefon nomer hamma-hammasi ekranda opisaniyada va nima? Furqat Uz TV kanalida bo'ldi. Boshqa gap-so'z yo'q. Like bosmaslar. Dostlar, bismillahir rahmanir rahim. Sizlarga 2016-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt tansor sat yapman akajonlarim. Ko'ringlar, kraskasini akajonim top toza demoqda. Rangi oppoqini yana bitta Cobalt. Aka, 2000 pozitsiya. Kinchvas yurgani qancha?
300 ming yurgan, 1.5 motor gazlari bor, benzin yuradi dostlar. Avtomashina va narsalarga holat ko'rinishlari. Kelaveradi ukam deyapti. Aka yurishtirish qanaqa buni? Top toza. Oladigan, minadigan. Hoz benzin yuribsa endi. Mana do'stlar, ko'rishlar mumkin. Yurishtirishi motor ham yo'q ukam, javob demoqda. Gazlari bor do'stlar, sidiniya chexol, patolog yurgan 310 ming akalar. Ko'rinishi holati hamda bu tomondan ham stoykalari. Javob ukam demoqda, bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar aka. Hamda avtomashina mana sizlarga chiqib tushish joylari. Ichki salon, patolog, ko'rinishi holatlari. O'zlarining egalaridan o'zlari haydab yurgan mashina do'stlar, motor, patoy, korobka, mashina demoqda. Xullas, oladi gazini bosib minib yuraveradi Qo'qonda mashinasi. Narx qancha buni aka? 10 ming kami bor. Variantga? Barter. Faqat naqdga. Bankchi. Pul kerak ekanlar. Nomerni ayting. 90lik. 90 506 63 60. 506 63 60 radnoylar telefon qilib olib ketamiz. Bemalol telefon qilinglar. Aloqaga chiqaverasizlar. 2012 orqa eshikda molding taydi ukam. Kraspetnosi bor dedingizmi? Kraskasi bor ekanlar. Mash tomon deyapti. O'g'li mash yerda bor ekan. Qolgan joy behijolat. Qaymoq rangda sizlarga Nexi 2 motor 1.6 konditsionerlari bor. Yurgani qancha aka? 258 ming yurgan. Motorda rasxod? Yo'q. Adavoy, korobka. Ham yo'q, do'lar sukan behijolat deyapti. Ham yo'q, chotki. Tonirovkalar qilib qo'ygan. Salonlarimiz do'stlar, linonum polik, sidiniya chexol, bar, torpeda, ichki salon, holat, patolog va avtomashina mana sizlarga stoykalarini ham ko'rinishlari. Eshiklarimiz ham mana bunaqa gapshibkilar bemalol kelaverasizlar. Holatlari do'stlar, tonirovka, chiqib tushish joylari, ichki salon holatlari do'stlar. Mana. Motor, hadovlar joy-joyda aka. Benzin gaz yuraveradi. Benzin yuraveradi, benzinda yurib turgan o'zi kakras. Ukam demoqda, avtomashina mana sizlarga holat ko'rinishlari. Choklari deganlarga, chok qismlari hamda chap tomondan ko'rinishlari, pollarini ukam deganlarga, mana kelar pollarimiz. Mana pollar. Oo, choklarini ham ko'raverasizlar. 12. Akalar 2012 1.6 lux konditsioner. Eng full variantidan. Orqa eshiklarini ham bir ko'rsatay desam, qulf ekan akalar. Bu tomonchi, bu ham qulf ekan. Narxi qancha aka buni? Narxi 6500 ozgina kam bor. Variantga? Yo'q, faqat narx. Faqat naqdga. Barterchi barter. Barter bo'lsa nima bo'ladi? Barter bo'lsa agar gaplashaveramiz, telefon qilasiz. Bozor qildimi? Bozor endi qilishyapti. Nomerni aytib qo'ying. 94lik. 94lik. 709-1089. 709-1089. Akalar telefon qo'yinglar. Akalar 2007-yil rangi oppoq yana bitta Nexia 1. Ko'rib o'zlar bahosini beringlar chiqani. Hop, avtomashina oppoqqina Nexia 1 1.5 motor, konditsionerlari bor. Gidrolika, antipress, vodorovnik, xullas mashina anasiga gaz past, hamma yo'q joyida. Aka, kaltaklari qanaqa? Usitir almashganmi? Usitir alishmagan o'zimiz. Alishmagan o'ziniki. Motor rasxod? Yo'q rasxod. Hadovlari? Yo'q. Hadovlari zo'r, motorda rasxodi yo'q akalar. Hop, mana sizlarga balonlarimiz ko'rinish holatlari. Do'stlar, tonirovka qilib qo'ygan ichki salonlar. Ko'ringlarchi, linonum polik, chexol, barakalar, holat patologlari. Benzin yuradi aka? Benzin, benzin yuradi akalar. Hozir benzinga yuribmiz. Alo. Voy aka, nima xizmat? Yo'q, adashdingiz aka. Ko'raverasizlar holatini, avtomashinaning orqa tomonlarini ham ko'rinishlari. Xo'p, aka orqani bir tortingchi, bitta ko'rib beraylik. Orqa tomon. Mana do'stlar, ko'rinishlari, choklarimiz u tomondan hamda chap tomondan ko'rinish holatlari, temir metan, zapas, kluch, pollarimiz, mana sizlarga holatlari. Gap yo'q. Aka, puli qancha buni? 4500 kami bor. Variant qachi? Olasan o'sha banki bor. 20 million, 27 berissa. 20 million bankda puli bor, 2700 bersa kamini qilib berasizmi?
1-2 so'm ot beramiz akajonlar, telefon qilasizlar. Nomeringiz? 90-li. 566. 67-76. Akalar telefon qilib aloqaga chiqib ketamiz. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Ey, yop turing. Boy aka, nima shul bo'ldi, boy aka? Nima shul bo'ldi? Ye. Sotilmabdi, eskina. 246 ming yurgan akalar. Kraska toza ekan mana sizlarga. Yili 2009. Lasetti tonirovka artib qo'ygan, endi samosoboy hamma qilib bo'ldi o'sha. Avtomashina mana sizlarga ko'rinishlari. Aka, qayerdagi mashina? Ana. Hamma yo'lga javob. Motor, xadavoy, korobka yurishtirishlari benzin gaz yuraveradi. Oldi orqani bosib qo'yinchi. Hozir benzin durukdan gaz yo'q ekan demoqda. Mana orqa tomonlarining ham ko'rinishlari. Temir metan gaz balon, choklar akalar, hamda avtomashinaning pollar, zapas, damkrat, kluch, temir metan hamma yo'q ekan mashina demoqda. Kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Va avtomashina mana sizlarga yon tomon balonlarni ham ko'rsatay akalar. Endi balon palibomni olasizlar, almashtirasizlar. Motorlarimiz jigarlar. Mana 1.8 motor. Absolyutno top toza ekan deyapti. Petnoy ham yo'q, rixtovka ham yo'q, yili 2009. Motorlarini chotki deyapti, benzin gazga ham yuraveradi demoqda. Mana akalar, ko'ringlar-da. Mashinaning holati, ko'rinishi. Hop, qor yog'yapti jigarlar, qor. Yurib bo'lmaydi. Orqani ham yopib qo'yay, birato'la. Qani, nech bo'ldir ekan? Oching-chi. Ochildimi? Aka, nech pul narxi buni? 8800. 8800 kam bor, variantki? Yo'q. Barterchi? Yo'q. Faqat naqd. Bozor qildimi? 8100 qilishdi. Nomerni ayting. 93-li. 93-li. 970. 970. 70-78. 70-78. Akalar, telefon qilasizlar. 8100 gacha qilibdi. Mashinani bermapti. Telefon qilib aloqaga chiqib olib ketinglar. Mana sizlarga Lacetti so'ragan birodarlarga. Akalar, mokri svetti 2015, kraskasi 10%. Yurgani qancha? 156 ming yurgan akalar. Sons gibrid. Charchamayapsizlarmi? Kondisionerlari bor akalar, gidravlikalari bor. Motor gibrid. Mana holatlari, ko'rinishlari. Aka, texnik holatiga javobi? Yurish turishi, texnik holati, motor, patur ham yo'q ekan demoqda javob. Ichlarini ham mana chiroyli qilib, mana bunaqangi akajonlarim junchalari bilan ichki holatlarini ham ko'ryapsizlar, holatini do'stlar. Qor yomon yog'yapti, u bu deysizlar, qaranglar. Hop, avtomashina ichki salonlarimiz, chiqib tushish joylari, bu tomondan patologlarning ko'rinishi, holati, tonirovka, flex, minexlar qilib qo'yilgan do'stlar, hamda ana ko'rishlar mumkin chok qismlari. Choklarimiz hamda bu tomondan ham ko'rinishlari. Ana akalar, qolay, bollar. Qancha ki narxi buni? 7300 kami bor. Variantga, barterga, bankka 3000 tepasi bo'lsa gapiradi. Liboyga 3000 tepasi bo'lsa, akajonlarim, variantmi, bankmi gaplashaveramiz, murojaat qilasizlar. Nomeringiz? 91-li. 139. 99-95. Jigarlar, telefon qilib olib ketamiz. Bu ham sizdanmi? Buning yili nechchi? 13-14. Kraska qanaqa? Kraskasi 15%. 15%. Nech pul narxi? 7000 dan tushib beraman. Yurgani qancha? 330 ming. 330 ming. Buni ham mashinaga o'xshab shartlari bir xil. Xullas, hozirgi nomerga murojaat qilasizlar akalar. Telefon qilinglar. Xohlang oqi bor, xohlang ona mokri strukta akalar. Qorasi ham bor. Buni ham sizdanmi? Buni yili nechchi? 2009. Bu 2009. Puli qancha? 5800 dan tushib beriladi bu akalar. Telefon qilasizlar. Hozirgi nomerga qorasi, oqi, mokri akalar. Variant, barter, naqd hammasi kelishamiz. Bemalol murojaat qilinglar hozirgi nomerga. Aka, bozoylar bersin. Mana yani, 2009 Sons Trambler motor, hozir ko'rsatganim Trambler, nargi 1.6, nargisi Sons gibrid kondisionerlari ham bor. Alohiga chiqib olib ketinglar. Bank qilib beramiz. Bank qilib beramiz akalar. Xullas, 3700 puli borga oyga 3,100,000 so'mdan, yil 2018 avtomat. Nexia 3 GK 2 svetda. Kraska qanaqa aka bu? Kraska bagaji bilan bitta detalida bo'ladi.
Bagaj bilan bitta detalda bor xolos. Yurgani qancha? 200 qancha? 200 qancha? Bu eng full varianti avtomat korobka. Shunaqami? Motor, qadavoy. Hamma yo'q zo'r, bir simrasi bor. Hamma yo'q zo'r, rasxod, pasxod yo'q do'stlar. Mana sizlarga holat ko'rinishlari. Ichki salonlari ham, oho, ichlarini ham ko'rishlar mumkin. Bo'laveradi do'stlar, hamda orqa tomonlari ham mana sizlarga. Endi pollarni hozir ko'rsata olmayman. Odam ko'p akalar, shoshilib narigisiga o'tib ketamiz mana. Ichlarini ham ko'rdilar. Telefon nomeringiz nechchi edi boy aka? 99-lik. 222 0780 boshiga 3700 3100 dan o'rtoqlar, 3100 000 so'mdan oyiga to'lab yuraverasizlar. 2018 avtomat korobka. Bo'laveradi, bozoringiz bersin. Qor yomon tezlashdi omokalar. Sizlarga bilinmayotgan, lekin konkret tezlashdi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mana 3700 ga Nexia 3 olib ket jigar. Akalar, 2001-yil ishlab chiqarilgan qorni qaranglar, yomon o'jadi, yo'mi, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Kraskasi akalar, polni ko'rib turganlarda, uka deyapti, Brus Wood'inga sepilgan deyapti, hamma yo'q javob. U sitrlar o'ziniki. Qayerdiki mashina? Shu yerdiki. Dokumentlarga javob aka. Dokumentlarga javob, shu yerda mashinasi, so'z tramblor motor, ishlab yotibdi motorlar ko'rib turibsizlar. Holat ko'rinishi, bu tomondan holati. Benzin yuradimi? Benzin yuradi akalar, gazi bor. Hozir benzin yurib uzukam deyapti. Mana ko'rib turibsizlar holatlarini. Ichki salonlari linonim, chim. Eshiklarimiz afshibka, Nexia kafshibka, chexollari kojinning, rullari ko'ryapsizlar akajonlar. Holatlar, ichki salon va patologlar. Mana bunaqangi bejiy svetdagi chexol sideniyalar. Gap yo'q, kojinning. Hamda jigarlar mana ko'rishlar mumkin holatini. Chiqib tushish joylari, ichki holat, patolog ko'rinishlari. Ha, bu tomondan ham akalar ko'rasizlar holatini. Orqalariga tonirovkalar qilib qo'ygan chiroyli qilib. Xo'p, mana. Pollari yu, zapas baloni yu, dampkrat, kluch, antspress hamma yo'g'ini ko'rinishi. Xullas, mashinani akalar mana orqa tomondan ham bittasiga ko'rsataman. Kimga kerak? Nexia bir, mana bunaqangi bejirim rangdagi kraskalarni qaranglar. Gap so'z bo'lishi ham mumkin emas emoqda qorlari bilan. Nech pul aka buni narxi? 5500 kam bor. Variantga? Yo, variantga yo'q. Batirch. Bozor qildimi? Ha. Nech pul? 4.5 qilib berilmadi. Nomeringiz? 91 li. 205 282. 205 82 82. Aka sog' bo'ling. Akalar, alohida chiqib olib ketamiz, telefon qilasizlar. Qanaqa? Bitta eshik. 2008 kraskasi bitta eshikda bor. Yurgani qancha aka? 153 000 yurgan do'stlar, stalnoy svetda sizlarga Nexia. Mana 1.5 motor, gazlari bor. Xo'p, aka qanaqa? Old orqalari yaxshimi? Yo, вообще kechasi. Usulitlarichi? Joyida, mana. Usulitlari joyida, kraska bitta eshik xolos, motor, adavoy, korotka. Yurgani qancha edi? 153 000 o'zini haloli. 153 000 o'zini haloli. Temir metan do'stlar, chexol, bar, tarpeda, ichki salon, patologlar. Ana bunaqangi do'stlar, tonirovka qilib qo'ygan salonlarimiz mana sizlarga chiqib tushish joylari, ichki salon, patologlarning holati. Bemalol ukam bemoqda keladi, ko'radi, olib ketadi. Va orqa tomonlarini ham deganlarga anaklar, ko'ylar, choklar. Qayerdagi mashinaki? Gorski. Gorski akalar, Gorskidan. Qancha deyapsiz buni? 5.5. 5500 kami bor. Variant qachi? Barte. Faqat naqdga. Telefon nomeringiz? 90 556 07 97. Bozor qildimi? Qancha? 53. 5300 qilibdi, berilmayapti do'stlar, telefon qilasizlar. Aloqaga chiqib olib ketamiz. Mana o'zlarini egalardan ukam demoqda, telefon qilsin demoqda. Yana bitta akajonlarim, Nexia 2 2015. Oppoqni. Kraskasi qanaqa? Do'stlar, asha mashetda bor ekan. Mana ko'rsatgan joyda. Ha. Qayerdagi mashina? Oldlari pechal. Motor, xadavoy, korobka. Ishlatilgan zavod sifatida, mana chaklat. Ushitlar, zavod sifatida o'rtoqlar.
Ana sizlarga choklarni ham ko'rishlar mumkin. Hamda balonlarni ham ko'rlar choklarini. Konechno ko'rsatamanda. Yurgani qancha dedingiz buni? 164. 164 ming yurgan Lux Salon. Linonim. Ana ichki holat, tarpeda, butamon, patalog va stokarni ham ko'ryapsizlar holatlarini. Xo'p, 15 yil akajonlarim hamda chiqib tushish joylari, ichki salon, holat, patologlar mana sizlarga ko'ringlar. Oladigan, minadigan ukam demoqda. Balonni ham bitta ko'rsatib qo'y ukam deganlarga mana. Balonlarni ko'rinishi. Choklari, aha. Qani? Mana zang pangi yo'q. Mana aka, pollari bu tomondan ko'rinishi zang pangi yo'q. Nech pul deyapsiz endi buni? 6600 deb beramiz. 6600 kami bor, 2015 dedingiz-a? 2015 okalar bemalol telefon qilinglar o'zining egalaridan ash ko'rsatgan joyida jinday-jinday kraskasi bor yurganini aytdi. Bo'ldi aka, nomeringiz nechchi? 91lik. 91lik. 690. 1045. 1045. Variantga berasizmi? Yo, variantga yo'q. Barterchi. Barter ham yo'q. Barter ham yo'q. Faqat naqdga. Gap so'z bo'lishi mumkin emas, agar aloqaga chiqib olib ketamiz. Mana sizlarga Nexus 2. Qaysi aka? Nech pulga sotilibdi bu? 4600. Yo, kimga sotilibdi? Kraskalari qanaqa ekan? Kraskalari polni ekan. 2009 4600 ga stalnoy svetdagi mashina sotilibdi. 1.6 ekan. Mana sizlarga. Luksmi ekan saloni? Balonlar ham kumxo ekan akalar, gap siz bo'lishi mumkin emas. Yili nech aka? 14. Kraskachi? Kraska 5.0lar bor. Gentra so'ragan birodarlarga 2014 5.0lari bor ekan demoqda. Udari yo'q. Ham yo'qga javob bemalol telefon qilasizlar akalar. Hozir aka 1 minut. Akalar, davom etamiz. Yurgani qancha aka buni? 199 ming. 199 ming yurgan akalar. 5.0si bor xolos dedingiz-a? Paysa nechchi? Paysa 1. Pozitsiya 1 do'stlar. Avtomashina mana sizlarga balonlari 15 razmer balon. İçki salonlarımız dostlar, çıkıp çıkış joyları, çihol, sidenye, patolog, eşiklerimizden görürler holatını. Hamda avtomashina mana sizlarga ko'rinishlari. Çıkıp çıkış sidenye, bar, torpeda, butamon, patolog dostlar, stokarımız mana sizlarga holati. Muammosi yo'q, bemalol telefon qilaverasizlar. Motor, hadavoy, korobka, aka. Hamma yo'qga javob. Yurish turishda kamchiligi yo'q. Eshitdinglar akalar, umuman kamchiligi yo'q. Yurish turishlari ham yo'q ekan. Javob demoqda. Bemalol mana. Qayerdagi kim mashina? Farg'onani. Farg'onani mashinasi akalar. Dokumentiga ham javob. Eshitdinglar. Notarius tukam deyapti. Sanashi gaplashaveramiz, muammosi yo'q. Mana. Ko'rdinglar pollarini. Qancha buni narxi? 9700 kami bor. Bitta Lacetti'ni puliga Gentra oling mana akalar. Variantga? Variant bankga bor. Barterchi. Barter ham bor. Bozor qildimi? 9400 ga bermadi. Nomerdagi. 99lik. 99lik. 763. 763. 7585. 7585 aka, bozoringiz bersin. Xo'p, sog' bo'ling. Jigadar aloqaga chiqib o'rasizlar.